Assalamu alaikum aziz dostlar va obunachilar. Men sizlarga bir o'zim uchun bir yangilik bo'ldi. O'shani sizlar uchun sizlarga ulashmoqchiman yangiligimni. Bu yangilik men yaqinda do'stlar mikrofon oldim telefon uchun. Mana bu mikrofonni bu mikrofonda zakaz bilan kelgan Dushanbedan mirhab zakaz qilgan bir haftadan so'ng keldi. Mana buni ochib ko'ramiz. Mana buni ichida mana bunday xaltachasi bor ekan. Mana do'stlar mana ochib ko'ramiz mana 1 metr 1.5 metr buni hozir sizlar bilan tekshirib ko'ramiz. Ras 1 2 3 ovozim eshitilyaptimi? Assalomu alaykum aziz do'stlar, mana bu mikrofonni yaqinda oldim. Qanday ovozim eshitilyapti? Endi do'stlar videolarimni mana shu mikrofon bilan ovozini yozib YouTube'ga qo'yaman. Hamma blogerlarga shunday mikrofonlarni olish nasib etsin. Bu mikrofon aytganimdek 95 ga pashti 100 so'mga kelgan. Aziz do'stlar, yaqinda stabilizator ham olish niyatim bor. Mana bu rasmdagidek nasib qilsin menga ham hammaga. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalga yangilar bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang.